بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم alloh subhanava taologa hamdu sanolr bo'lsin payg'mbar sallallohu alayhi vasalamga durus saloblarimizni bo'lsin siz bilan bizni mana shu muborak bo'lgan ramazon oyiga ketishlikni nasib qildi alloh az vaalo qur'oni karimda mana shu oyatga muvofiq mana shu oatga binoan ramazon oyi ro'zasi siz bilan bizga farz bo'ldi siz bilan biz bizni huzurimizga kelayotgan ramazon oyini qanchalik hurmatli qanchalik aziz mehmon ekanligini yani bilishligimiz uchun albatta mana shu ramazon oyidan avval bir qancha bor suhbatlar o'tkazishimiz zarur bo'ladi kishi mehmon kutar ekan tayyorgarligi kutayotgan mehmonini qadriga qarab bo'ladi bola yoshroqbobo'lagan bo'lsa oddiyroq qabul qilib qo'yamiz bir kattaroq odam bo'ladigan bo'lsa uni istiqboli uni kutib olishlik unga bo'lgan sarf xarajatimiz tayyorgarligimiz o'shanga yarasha bo'ladi mehmon kutamiz bir odam o'g'lini uylaydigan bo'lsa mehmon keladi uyini boshqatdan qilib chiqadi insonga shuncha tayyorgarlik bo'ladi siz bilan bizga ramazon sharif mehmon bo'lish arafasida turibdi bugungi darsimiz ramazon fazilati haqidagi dars bo'ladi toki kelayotgan muborak ramazon oyini qanday kutib olishimizni bir qator yana yodimizga solib qo'yaylik ey iymon keltirganlar dedi de olloh taolo sizlarga ro'za tutishlik avvalgi ummatlarga farz qilingandek farz qilindi Shoyat taqvodor bo'lsan kishini ramazon ro'zasini tutishligi taqvosini ziyoda qilmaydigan bo'lsa harom ishlardan tiyishligiga sabab bo'lmaydigan bo'lsa alloh taologa yaqinroq bo'lishlikka bir sabab bo'lmaydigan bo'lsa bu odamni ro'zasi ro'za Nauzu nazuillo ichimizda ro'za kelyapti desa ichi siqiladiganlar bo'lishi mumkin yeyishdan yichishdan qolib qolaman falon falon narsalardan mahrum bo'lib qolaman olloh saqlasin bunaqa bo'lishlikdan bu nifoqni belgisi ramazon oyi kelayotganligi bu siz bilan bizga bir ulug' bir xushxabar bo'lishligi kerak qanchalik xursandchilik bilan kutib olyapmiz mana quyd rasululoh sallallohu alayhi vasallam mana shu hadisga quloq solamizkiramazon oyi kirishligiga jannat o'zini ziynatlarini yangilab xilma xil tusga kirib turadi ramazon oyi kirganligi sababli jannat tayyorgarlik ko'radi ramazon oyini birinchi kechasi kirgan kuni olloh taoloning arshini ostidan bir hid o'tadi va jannat bu narsaga bir xursand bo'ladi tayyorgarlik ko'radi olloh taolo jannatga buyuriydi ziynatlangin bezaklaringni chiroyli qilgin seni huzuringga meni ro'zamni tutib qiynangan bandalarim keladi senga kirib rohatiniyunde rasululloh salllohu alayhi vasallamdan juda ko'p hadislar bor mana shulardan birinhisini o'qiymiz raslulloh sallalloh alayhi vsallam aytadi mana imom ahmad keltirgan, ummati fi shahri lam tu'ta ummatun musnalar keltirganmeni ummatim ramazon oyida hech qaysi ummatga berilmagan beshta hislat bilan deydi ne'matlandi deydi beshta hislat bor bu faqat meni ummatimga beriladi bu narsa ramazonda birinchisi misk. muso alayhissalom qissasini gaplashganimizda alloh taolo o'ttiz kun ro'za tutishlikni farz qildi muso alayhissalomga tutishlikni buyurdi o'ttiz kun ro'za tutganda og'zidan hid kelishni boshladi va daraxtni bakidan yeb qo'ydi olloh taolo itoat qildi yani o'n kun ro'za tutishliknibuyurdi demak ro'za tutgan odamni og'zidan bir hid kelishligi tabiiy narsa insonni tabiatia bor narsa endi kishi ro'zador bo'lib og'zidan mana shunday bir hidni kelishligi bizni nazarimizda bir noqulay noxush hid bo'ladigan bo'lsa olloh taolo uchun ro'zadorni og'zidan chiqqan hid mushukk ambarni hiddan ko'ra yoqimliroq bo'ladi demak sizda ollohga yoqadigan bir hid bor nima sababli ramazon ro'zasi tufayli qachon berilyapti bu fazilat faqat ramazon oyida mana shu oy kelyapti ikkinchi berilgan fazilat to og'zini ochgunga qadar kishi ro'zador bo'lib yurar ekan farishtalar gunohlarni kechirishini ollohdan so'rab turadi bir ishni gapirayotib turib tavba qilin degin yaxshi gapga gel, ham yomon gapga gel, farishta bir marta omin deb qo'yishdan qo'rqamiz Ha bu yerda farishta bomdodni ozonidan shomn ozonigacha gunohingizni kechirishini alloh taolodan so'rab turadi farishtalarni duosi ija shaytonlar ramazon oyi kirganda zanjir band qilinadi jannat har kuni yetmish xitusga kirib turadi jannat eshiklari ochiladi mana bir ayb ish şey qilib qo'ysak endi hayotimizga olib kelmay ilojimiz yo'q bu hadislarni ko'p eshitganmiz lekin hayotimizga olib kelishni ham edi. bir gunoh qilib qo'ysak shayton aldab qo'ydi shayton adashtirib qo'ydi shaytonga e to'ngaveramiz mana birodarlar ramazon oyi kelyapti endi o'zimiz qolyapmiz rasululloh imom mahammad keltirgan sahih hadisda aytyaptiki ramazon oyi kelganda shaytonlarni olloh taolo baylab jahannam eshiklarini yopib qo'yadi deydilar hadislarda de keladi de baylansin dengizdagi orollarga uloqtirsindarkan alloh -Allah. taolo shaytonlar bo'lmaydi ichimizda demak endi de, sigaret tashlamayotgan o'zimiz bo'lamiz namozga turmayotgan o'zimiz bo'lamiz gunoh mansayat qilayotgan endi to'nkab qo'yadigan hech kim yo'q mana endi musulmon kishi erkak kishi o'zini erkakligini bir sinab olsinki endi yakkama yakka qoldingiz o'ziz va nafsiz ramazondan bugungi kunda nafsiniz bitta shaytoningiz bitta ikkitasiga qarshi kurashib bir yerda bir mahal yutdib bir marta yutdingiz ygand endi bittaga bitta qoldingiz qani quvvatingiz yetadmiekan shu sigareni tashlab yuborishlikka yoki namozni boshlab davomiy bo'loika va ramazon oyida mana shunday bir tun borki oxirgi tuni bu tunda olloh taolo hamma bandalarni gunohlarini kechiradi Ya rasululloh bu qadr kechasimi dedi yo'q dedi albatta qadr kechasi bo'lish shart emas dedi ramazonni qaysi tuni bo'lishidan qat'iy nazar oxirgi 10 kunligidan alloh taolo qolgan bir tunda bandalarni gunohlarini kechirishni va'da qildi imom Nasoiy rivoyat qilgan hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadi Ramazon" شهر taqiq sizlarni ustinglarga muborak bo'lgan ramazon oyi keldi olloh bu oyda ro'za tutishni sizlarga farz qildi jannat eshiklari mana shu oyda ochiladi do'zax eshiklari berkiladi shaytonlar zanjirband qilinadi va mana shu ramazon oyida ming oydan afzal bir tun bor bu qadr kechasi deydigan bo'lsa, inshaalloh ana shu qadr kechasi yetgan kunimiz batafsil bu to'g'risida gaplashamiz oxirgi oh, 10 kunlikni de istaylar deydi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ming oy degani 83 yildan ko'proq bo'lgan umr hozir 80 ga kirishlik şey, hayol bo'lib qoldi o'rtacha şey 60, o'rtacha şey 70 ga kirsam deyapmiz sakson uch yil tinmasdan ibodat qilgan odam biror marta sajdadan peshonasini ko'tarmasdan gunoh qilmasdan sajsan uchun ibodat qilgan odam ibodati bilan qabri kechasida ikki rakat namoz o'qiganda ibodat taqqoslansa ma'nosi ustun bo'laveradi duo qilaylik olloh yetkizsin sahobiylar ramazon oyi tugagandan keyin o'ttiz kun ro'zani turib o'ttiz kun hatmi qur'onlarda taroveh namozlarda qoyin bo'lib zo'r tutib qo'yib turib qolgan 6 oy yig'ilgan ekan parvardigor qabul qildi. deb shukr. xudoga shukur <laughs> ketdi demagan yani, ekan qabul qilgin deb qo'rqqan endi qolgan 5 oyida parvardigor ramazongacha o'ldirma deb so'rashgan ekan chunki ramazonda o'lishni orzu qilgan ular chunki Alloh akbar deb imom janozaga quloq qoqqanda ramazon oyida o'lgan odamni orqasida hamma ro'zadorlar og'zi oh ro'zadorlar quloq qoqqan bo'ladi ro'zadorlar omin deb turadi ramazongacha o'ldirmagin deb duo qilib so'rashar ekan saab solihlar aytadi bir, <laughs> bir ramazon bilan ikkinchi ramazoni o'rtasidagi gunohlarni ramazon yuvib turadi ikki hajni o'rtasida qilingan gunohlarni haj yuvib turadi ikki juma o'rtasida bo'lgan gunohlarni juma yuvib turadi ikki namoz o'rtasida bo'lgan gunohlarni namoz tozalab turadi deydi demak besh mahal yuvinib turibdi gunohda haftada bir marta jumada yuvinib turibdi bir marta ramazonda yuvilib turibdi va ikkita haj qiladigan bo'lsa o'rtasida gunohlar yuilib turibdi mana shunday muborokga keldik ramazon oyini g'animat bilishimiz kerak bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam kunlarni birida minbarga chiqib ketayotib uch marta amin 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 dedi mashhur hadis sahobalar yo rasululloh uch marta amin dedingizda de. payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sababini aytdiki jibril keldi oldimga dedi ey muhammad dedi. dedim Siz isminiz zikr qilinganda sizga salovat aytmagan xor bo'lsin amin deng dedi omin dedim demak rasululloh deyildi, muhammad alayhissalom deymi sallallohu alayhi vassallam demagan odam xor bo'ladi amin deng dedi amin omin dedim, dedi, dedime ikkinchisi yo rasululloh sollallohu alayhi vasallam ota onasini ikkalasi tirik bo'lsa yoki birortasi tirik bo'lsa shularni duosini olib jannatda o'zini chiqib olmagan odam xor bo'lsin Amin deng dedi amin dedi. duo ketdi yoshlarga taalluqli bu va uchinchisi ramazon oyida bir odam hozir bo'lsa ramazon oyiga guvoh yu, lekin gunohlarni tozalab ro'zada yaxshi ro'za tutib jannatda o'zii qilodam xor bo'lsin amin deng dedi rasululloh omin de duo ketdi mana shunday oy kelyapti mana shunday bir xursandchilik oyi kelyapti man mashhur hadis imom buxoriy va muslim rivoyati kim ramazon ro'zasini iymonan va ixtisoban qoyim qilsa alvolga hamma qilgan gunohlari kechiriladi dedi iymonan degani bu degani allohni beradigan mukofotiga ishonib degani savob beraman dedi jannatni beraman dedi gunohlarni kechiraman dedi ishonishligi ixtisoan degani qilgan xatolardan qo'rqqan holda Gunohlarini bo'yniga olgan holda tutadigan bo'lsa alloh taolo gunohlarni kechiradi bitta narsani sabablidi bu Ramazonda sharofati tufayli ramazon haqida gapiradigan bo'lsak mana boshqa sayyoralarda aqlli mavjudotlar bormi yo'qmi degan savol bor agar farast qilingki o'shanaqa bir mavjudotlar bo'lsa ularda bir texnologiyalari ilm fani bizdan ilgari bo'lsa ular bilan aloqaga chiqsak bizning hayotimizda juda ko'p mushkullarni oson qilib qo'ysa o'shalar bilan uchrashgan tanishgan kunimiz bayram bo'ladi shunday emasmi mo bizga svet kelgan mo mahallamizga gaz kelgan deb gapirib yuramiz yuramizu sizni dunyoviy ozgina qiyinchiligingiz yengilatib qo'ygan kun siz uchun bayram endi insoniyat jahannamga qarab shir botqog'iga botib do'zaxqa qarab ketayotgan paytda vahiy bo'lgan jannati yo'lini ko'rsatgan do'zaxdan bizni qaytargan yo'l qaysi oyda nozil bo'ldi ramazon oyidami qadr kechasidami demak laylaming yildan afzal deyilyapti jahannamga de qarab ketyaptiu insoniyat alloh taoloni rahmati bo'lgan rasululoh sallallohu alayhivasallamga nubuvat mana shu kechada nozil bo'ldi mana shu narsasi bilan mana shu kuni bilan ramazon oyi boshqalardan afzal bo'ladi imom muslim rivoyat qilgan hadisda ramazon oyida qilgan amallarimiz boshqa amallardan boshqa oylardagi amallardan qanchalik fazilatligini bilsak bo'ladi. Rozadan boshqa deyapti Alloh taolo ro'zadan boshqa odam bolasi qilgan amallar 10 barobardan 700 yuz barobargacha savobi ko'paytirilib beriladi faqat ro'za bo'ladi shekilmiydi dedi nima uchun ro'zasi men uchun uni mukofotini faqat o'zim beraman deydi mana shinday mulohaza qiladi shu yerda namoz o'qiyotganingizni ko'radi odamlar junaga chiqmadingiz deydi hajga bormayapsiz deydi zakot bermadingiz deydi bizni hamma qilgan amallarimiz odamlar ko'radi faqat ro'za borki bu ro'zani hech kim bilmaydi Mana yani, roza ustindirb qo'yib turib bir chekiga o'tib suv ichib olsangiz yoki ovqat yeb olsangiz kim bilib o'tiribi ehtimol namozingizni oshnangizda hijorat bo'lganligi uchun sh o'qiyotgandirsiz ya'ni ixlos putur yetadi to'g'rimi <laughs> hamma ertakka pul tashlayotgan paytda hijorat bo'lganingizdan tashlayotgan bo'lishi mumkin riyo aralashib qoladi baribir odamlarda xursandchilig yorozligi. lekin ro'za haqiqiy ixlos bilan bo'ladigan ibodat chunki aytmaysizda keltirb men ro'zadorman deb sizni ro'zadorligingizni bilmaydida yolg'iz qolganingizda yeyishdan ichishdan nima to'syapti sizni aytingchi odamlarni gapimi <laughs> o'shuning uchun alloh taolo aytyaptiki bandani tutgan ro'zasi faqat men uchun deydi mukofotini ham faqat o'zim beramandedi ramazon oyida qilingan ibodatlar nafil ibodat mana hadislarda keladi ramazon oyida qilingan bitta nafil ibodat boshqa oilada qilingan farz ibodatn savobini beradi qo'pol qilib aytsak kumushni narxi ramazonda oltin narxiga barobar qoladi egan tushuntirib olyapmanmi boshqa mahalda bir so'm sadaqa qilgan bo'lsangiz yetmish so'm yozilgan bo'lsa ramazon oyida qilgan bir so'm sadaqangiz yetti million bor yozilishi bor ramazon oyida qilingan nafl ibodatlarni savobi farz savoblarda yoziladi boshqa oyda endi ramazon oyida qilgan bitta savobingizchi boshqa oylarda qilgan farz amallardi yetmish barobar savobidan ko'proq ziyoda bo'ladi demak evet, ramazon musulmon odamni o'ljasi ekan sezon ekan bosib qolishlik kerak ekan savobli amallarni to'plab qolishlik kerak bo'larekan agar g'animatda bo'ladigan bo'lsak chunki mana ertaga iminga ro'za keladi deyapmiz a e, juda ko'p boshimizdan o'tgan chiqib ketibdiyu ro'za qara deymiz o'n to'rt kun bo'libdi ro'za deymiz yoki e, ana shu hayit namozini o'qiyotganda qaranga o'ttiz kun ham nima bo'lbdi hali boshlangani yo'q tayyorgarlik ko'ryapmiz Rasululloh allallohu alayhi vasallam Ibn hibbon musalarda keldigan hadisda aytadi "Tasahharu fa inna fi suhuri baraka." saharlik qilinglar deydi albatta saharlikda de baraka bor ed endi ro'za tushdi o'zi o'tsak hadislarda keladi Alloh azza va jalla mana payg'ambar sallallohu alayhi vasalam aytadi "Alloh saharlik qilganlarni yaxshi ko'radi saharlik qilinglar hal yu turib niyat qilib yotib yotdinlar yoki bir niyat qilib qo'yadida o'nda turadiganlar u noto'g'ri bu Payg'ambar sallallohu alayhi vassaami sunnati sahar turishlik appetitiniz yo'q bo'lsa ham yegan ish narsa yo'q bo'lsa ham turib bir piyora suv bo'lsa ham ichib niyat qilib qo'ying chunki payg'ambarimiz saharda baraka bor deydi. saharda turgan kishilarni Alloh yaxshi ko'radi farishtalar istig'for aytadi salovat aytadi shu bandalarga kimga saharlik qilgan bandalargameni ummatim iftorlikka shoshilib turar ekan ya'ni birinchi vaqtida og'iz ochishlikka intilib turar ekan ozon aytishiga va saharlikda ozon aytishga taqab borar ekan yaxshilikda bo'laveradi deydi demak saharlikda oxirgi vaqtga olib borib og'iz ochishdi birinchi mahalda ochishlik musulmon kishini yaxshilikda turganligini alomat hisoblanadi mana boshqa oylarda qilingan savobli amallarni ramazon oyidagi qilingan amallarga farqi bo'lgandek ramazon oyida qilgan gunohlarimizni boshqa oilada qilgan gunohimizaqa bir xil bo'lmaydi savobi ko'pmi demak gunohi ham ko'p bo'laveradi rasululloh sallallohu alayhi vassallam ikkita ayol g'iybat qilib turgan edi ramazon oyida chaqirdi oldilariga jonni qo'ydi qayt qilinglar dedi qayt qildi qon tupurishdi go'sht tupurishdi payg'ambar sallalohu alayhi vassallam aytdiki halol narsa bilan saharlik qilishuvdi harom narsa bilan og'izlarini ochdi hop boshqa mahal endi qarangda biz ro'za tutsak yeyishdan ichishdan aloqadan tiyilamiz boshqa hamma gunohimiz ketaveradi bilasizlarmi ana shu ikkita ayolni payg'ambarimiz aytyapti salik qilgan edi deyapti lekin g'iybat qilguvdi ro'zasi ochilib ketdi deyapti nechchi marta ochib yuboramiz bunaqa ro'zamizni bir kunda mana g'iybat degan darsni o'tdika va bir o'zimizga bir vazifa bergan bo'ldik bir kun g'iybat yashab ko'rishga nechchi marta ro'zamizni ochyapmiz yana nima deb qo'yamiz insonga alam qilmaydimi o'ttiz kun ro'za tutsayu qiyomatga borib turib men ro'zadorlardanman deb rayyon degan jannat eshigidan kiraman desa kirgizilmasa chunki nimaga kirmaydi desa sahallik qilgan to'g'ri lekin ochibg'iybat bilan shikoyat bilan ko'z zinosi qo'l zinosi til zinosi bilan alhamdulillah yeyish ichishdan tiyilishlikn uddasidan o'tyapmiz endi keyingi bosqichga o'tish kerak ro'za kelmasdan turib aytyapmiz bu narsani Ey, esikini oxirrog'da ish qolibmanda boshqa qilsam bo'lar ekan demaslik uchun boshga ketyapti daqdlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadislarda keladi musulmonni deydi bugungi kuni kechagi kunidaqa bo'lmaydi ya'ni o'sishi kerak degan musulmon endi ertangi kuni bugungi kundaqa bo'lmasligi kerak demak ikkita ayol g'iybatniqiluvdi roza ochilib ketdi ro'zani birinchi kun e'tibor berib turaylikda ibilmasdan yeb qo'yib esimizga tushib ketaydi deb qo'yamiz Alloh ovqatlantirdi deb qo'ydiyo tai qilib qo'yamiz Alloh nima qildi? qilibdi taomdanturib endi g'ibbat qilib qo'ysaniz unaqa bilmaydi Alloh g'iybat qildirib qo'yibdi demaydi ro'za ochildi degani ro'zaga mana kishilarni ro'zasiga birn qaytadigan bo'lsak quyidagi hadisga quloq solaylikki, Allohu thawaba Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sahih hadislarda mana aytadi kim ro'zador kishini iftorlantirsa bitta qulni ozod qilgan savob beriladi va ve gunohlari kechiriladi shunda sahobalardan ba'zilari rasululloh hammamiz ham qodir emasmiz-da bu Qornni to'g'izgani desa qornni to'g'izish işte degani albatta iftor qilib bo'ktirib chiqarish işte degani emas bir dona xurmoni bersa bir ho'plam suvni tutsa og'zini shu narsa bilan ochib yobsa shu ajr bor kim qodir emas aytingchi o'sha olgan xurmoyingizdan bir nikofchi qo'shniga chiqarib yuboring og'iz ochib qo'yinglar. ana shu uyda nechta odam ro'za tutgan bo'lsa shuncha odamni topgan savobiga ega bo'laverdingiz yana narigilardak kamib qolmaydi savobi ramazon oyi xayri saxovat oyi xayr saxovat bu atrofdagilarga emas bu o'zimizga asli bilsak berganimiz bizniki qolganiga javob beramiz endi kim agar ro'zadorni qornini to'g'izib iftor qiladigan bo'lsa ajri yana ham ziyoda bo'ladi ro'zadorlar uch xil bo'ladi ro'zadorlar uch xil bo'ladi mana diqqat qilib quloq solaylik bir odam ro'za tutadi yemaydi ichmaydi aloa qilmaydi bu hammani ro'zasi bu ommani ro'zasi hamma shunaqa ro'za tutadi lekin boshqa ishlari ketaveradi ikkinchi xos bandalarni ro'zasi bu ommani ro'zasi dedik endi yani xos bandalarni ro'zasi xos bandalarni ro'zasi bular yemaydi ichmaydi aloqa qilmaydi ko'zni ro'zasini tutadi tilni ro'zasini tutadi qo'lni ro'zasini tutadi oyoqni ro'zasini tutadi ya'ni mana shu a'zolarini harom qilingan gunohlardan tiyadi zo'ra bu o'zi ro'za doim bo'lishi da kerak edi ko'zimizni tiyishimiz kerak edi tilimizni tiyishimiz kerak edi endi yani ramazonda ham tiyolmayotgan tiy olmayotgan bo'lsak bo'ladi demak ommani ro'zasi ma uchta narsa xostani ro'zasi yemaydi ichmaydi aloqa qilmaydi a'zolarni gunohini qilmaydi endi uchinchisi bor xusus deyiladi bu xos bandalar bo'ladi bular yemaydi ramazon oyida kunduzi ichmaydi aloqa qilmaydi a'zolarini gunohlardan tiyadi va qalbni ro'zasini tutadi insonni qalbida bir gunohga moyillik bo'lgandan keyin ko'z qaraydi insonni qalbi xolagandan keyin til g'iybat qiladi insonni qalbi xolagandan keyin haromga qo'l uradi agar insonni qalbida shu gunohlarga chegara qo'yilgan bo'lsa oyoq qo'l ishlanmaydi ishga. siz birovning haqqini haromdan yeyishlikni qalbingiz bilan xolamaysiz, qo'lingiz hech qachon olmaydi bu buyruq berayotgan qalb bo'ladi si nimaga qo'lingiz bilan gunoh qilasiz chunki qalbingiz qolyapti bu narsani Aytamiz-ku, o'zingizga mahram bo'lgan ayolga shahvat ko'zi bilan qarashlik sig'maydi qalbga o'shuning uchun ko'z hech qachon qaramaydi bu tomonga lekin ko'chadagilarga nisbatan qalbinizga sig'adiki ko'zingiz qaraydi demak 3-chi toifa odamlar ular qalbi bilan ro'za tutadi G'ibat shikoyat qalbga kelganda qalbni o'zidan tiyib qo'yadi tashqariga chiqarib o'tirmaydi birov so'kish kerak bo'lgan paytda qalb bilan tiyib qo'yadi til so'kilmay qo'yyuoradi bu haqiqiy ollohni valiylarni tutgan ro'zasi bo'ladi ommani ro'zasi xossani ro'zasi va xosata husus, ollohning xos bandalarni ro'zasi biz shunga intilishimiz kerak eng kamida ikki yuz yil yashayrik shunda qiyomat kunida tutgan ro'zalarimiz o'qigan taraveh namozlarimiz qur'onlarimiz bandani ustida shafoatga o'tar ekan mana payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan kelgan sahi hadislarda qiyomat kunida qur'on turar ekan parvardigoro buni men tunlarda qiyomitlarda turgizganman qur'on hatmlari bo'lganda turgan men guvohman saharlarda qur'on o'qigan uyqusiga kelgan paytda men guvohman meni shafoat berishlikka shafoat qilishlikka izn berib alloh taolo ruxsat berar ekan ro'za kelar ekan parvardigoro men guvohman yeyishdan ichishdan o'zini tiygan men guvohman shafoatga ruxsat ber shafoat beraregan shu qiyomilailimiz hatmi qur'onda turganligimiz tutgan ro'zalarimiz siz bilan bizni shafootiga tortadi shuning uchun birodarlar mana ramazon kelmasdan turib aytamiz bir oyga qattiq bir azma qaror qilaylik 30 kun hatmida talaada turaman deb niyat qilaylik ko'chalarda yani, ham bozorlarda ham guzallarda yani, ham turib turibmiz gapirmanglan ochiqcha gapdi. ertaga savol bo'lsa olloh uchun bir ish şey qilganmisan desa o'ttiz kun o'ttiz fora quronni haqida de, turganman degan biror bir hujjat bo'lsin yani. bizga ixlos bo'lsin agar o'ttiz kun turib qo'ysangizu keyinchalik oshnangizni betiga urishlik uchun sen chiqmayapsan debtiib pesh qilish uchun minnati uhun bo'ls chiqmaya qo'yvering olloh uchun bo'lsa bo'lsin bo'lmsa bo'lmay qo'yaversin samit rasululloh sollallohu alayhi وهو من النور فيها ملائكة لا يقصى عددهم إلا الله تعالى يعبدون الله عز وجل عبادة لا يفترون عصاة فإذا كان ليالي شهر رمضان استأذنوا ربكم أن ينزلوا إلى الأرض فيصلون مع بني آدم فينزلون كل ليلة في الأرض فكل من مسهم أو مسه سعد السعادة لا يشقى بعدها أبدا علي رضي الله عنه كنا رواد لنا حديثة فأيغمبر صلى الله عليه وسلم alloh taolo shu hadis bilan tugatamiz darsimizni inshaalloh mana shu ramazonda har kunida yani ana shu azondan bir 15 daqiqa bo'lib shu bir maizalar bo'ladi 8 rakatdan keyin bir 15 besh minut yigirma minutk ma'ruza bo'ladi inshaalloh bir poradan xatma qur'on o'qiymiz ramazon haqida qo'shimcha narsalarni inshaalloh ana shu darslarda gapirib o'tgan bo'lamiz Bu bugunshu bilan kifoyalanamiz alloh taoloning arshining atrofida habirotul qudus degan bir joy bor deydi rasululloh bu nurdan deydi nurdan bo'lgan bir joy bor unda shunday bir ko'p Allohga ibodat qilib turgan farishtalar borki ularning sanog'ini faqat alloh taolo o'zi biladi deydi bular biror lahza ham alloh taoloning ibodatidan g'ofil <coughs> bo'lmasdan tinimsiz ibodatda bo'ladi lekin ramazon kechalari yaqinlashganda Allohdan izn so'raydi Parvardigor, ruxsat bergin yer yuzidagi ramazon kechalarida ibodat qilayotgan odam bolalari bilan birga ibodat qilaylik deydi ularga olloh taolo izn beradi tushadi va qaysi kishi bir farishtaga qo'l tegsa yoki e qaysi bir kishiiga e farishtaning qo'li tegsa saodatni rohatni his qiladi endi kim bu saodatni his qilgan bo'lsa dunyoda hargiz badbaxt bo'lmaydi. inshaalloh mana shu kunlar kelyapti Alloh azza va jalla ana shu farishtalarga bir yaqin bo'ladigan orqasida farishtalar omin deb turadigan bandalardan bo'lishimiz nasib qilsin alloh azza va jalla mana shu ramazon oyida ختان عبادة برامج الإخلاص لا نحب المشركين سوريا تافيق بيرسن زيارة الله تافهق بيرمي بصير رزق رمز نسخ كبير الله سبحانه وتعالى إيش كما قولنا نقيا مصير أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت رحيم اللهم بلغنا رمضان اللهم بلغنا رمضان اللهم بلغنا رمضان وصلى الله <سؤال> تعالى على خير الخلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين